Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, xush kelibsiz, xush vaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling sizlar bilan. Mana 2011-yilda yaxshi kunlarda ko'rishib turibmiz. Ko'rsatganiga shukr, yetkazganiga shukr, boriga shukr, sizlar boringlarga shukr. Sog' bo'linglar. Ichkarida to'polon. Hamma konsertga chiqib turib, hammani ko'nglini olamiz deb harakat. Ayniqsa raqqosa qizlar. Shu etib menga qo'yib kirib ketadi. Shu etib yuzga qo'yib qaytib chiqadi. Voy bechoralar. Shu chop ketayotgan o'zida ular mas sochlarini ulab chopib. Erkaklar ham shunday qilib turadi ichkarida. Nimaga bunaqa chop yurishganining sababi quvvati. Quvvati. O'zi umuman insonga yosh ulg'aygandan keyin quvvating kerak. Bilmayman, men ichgandan keyin pishqa uxlayapman bu gapman. Hazirlashib gapiryapman, quvvating. Xo'sh, u tomonda ana fitness klub, Arni nomidagi fitness klub. Endi nuqul menga shu klubni maqtang deydi Sadullar, rejissyor Abdullayev. O'zi shug'ullanadi shu klubda, tosh ko'tarib. Shuncha mablag' olib qo'ygan hozir. Ha, endi sport sohasida juda bir sportga ishqochilik joyim qolgani yo'q. Chunki 50dan keyin nima qilsangiz ham yarashmas ekan baribir. To'g'risida, men futbolga ishqozman. Futbolga ishqozman. Bir odam ham juda futbolga ishqoz ekan. Xotin aytar ekan-da, o'yinchilarning ismi sharifigacha bilasiz, tug'ilgan yiligacha bilasiz. Lekin bizani to'yimiz qachon bo'lganini bilmaysiz. Desa eri, yo'q, nima bilaman, paxtakor bunyodkorga yutqazgan kuni bo'lgan to'yimiz debdi. Sizlar ham hamma narsani bilar ekansizlar, bulog'onlar. O'zi 3 kundan beri hamma aqllilar yig'ilgan. Hech pand beryapman, savol berib ko'raman xohlasanglar. Savol. Savol bersam maylimi? Ha? Baribir kiyinib chiqungacha men bir narsa deyishim kerak edi, to'g'ri tushuninglar. Shuncha sizlarga yoqsam ham, yoqmasam ham va o'tirsangiz ham menga farqi yo'q. Xo'sh, zdravstvuyte. Ne kulasizlar? Вы не обращайтесь внимания. Наш народ такой. Где надо смеяться, не смеются, где не надо смеются. Сестра? Xo'sh, savol. Savol. Ayollarda 2 bo'ladi, erkaklarda 1 bo'ladi, nima u? Mas. Yosh qiz, a? Kim lab? Nima bo'ladi? Nima dediz shu, a? Nima bo'ladi? Xo'sh, shosh bitirsangchi. Sizga qaramayotganimni ko'rib turibsiz. Ana qizga qarayapman. Hadada qilasiz, shosh bitiring. Nima deysiz qizim? Lab. Labs. Ha, labs. O qaray, aqlli javob. Familiya, familiya. Labs dedi, to'ppa to'g'ri. Erkaklarda 1 bo'ladi, ayollarda 2 bo'ladi. Labs. Hmm? To'ppa to'g'ri. Oshiqga va'da qiladi, eriga turmushga chiqadi. Labs 2 bo'ladi. Maladis sinim. Bulog'onlar uchun alohida savol. Qaysi ot xashak yemaydi? Sini? Shahmat. Siz qayerda o'qigansiz? Mabodo so'raganini aybi yo'q. Yuz-yuzga qaragan odam juda unaqa aqlli bo'lmasangiz kerak deb o'ylaydi, lekin gapingizni eshitgan odam nahotki odamni ko'rinishi shunchalik aldasa. Siz ko'rinishingizdan chiroyli, yaxshi xotinga o'xshaysiz, lekin aqlli xotinga o'xshamaysiz. Biz xotinlarning o'zi hammasi aqlli emas. Aqlli bo'lganlarda erga tegarmi deylar? Keyin bir umr alamingizni olasiz eringizdan. Sinim, qayerda o'qigansiz? So'ragan ayb yo'q. Ha, siz qayerda o'qigansiz? Pedagogitskiyda, boshqa gap. Pedagogitskiyda nima bo'ladi? Pedagogitskiyda? Salomat bo'ling, boshingiz obamiz. Men hazillashib gapiryapman, siydim. Jahlingiz chiqmasin. Darro xomraymang. Kula o'tiravering. Kula o'tiravering. Mana spravkam bor. Spravka. To'g'risida.
boshi zamon bo'lsin. Mana shunaqa bilog'onlar ko'paysin. Hali bir xil xotinlar bo'ladi-yu. Dadasi atomli bomba nech pul turadi? Atomli bomba juda qimmat turadi, xotin million milliard turadi. Ey xudo, qani bittasi mahallamizga tushib olganda bo'lishib olardik-da, debdi. Nimani bo'lishib olasan? Mana 2011-yil kichik biznes va tadbirkorlar yili deb ataldi-da. Tadbirkorlar ko'paysin ilohim. Bir amerikalik biznesmen ketdi O'zbekistonga, endi shaxsiy samolyoti bor ekan, endi uchuvchi kerak-da endi. Amerikadan uchuvchi olib kelsa qimmatli qiladimi? Shu O'zbekistonda e'lon beribdi, uchuvchilar kerak deb. Juda ko'pchilik kelibdi uchuvchilarda. Lekin uchtasini qoldirishdi. Hali casting deydi, tanlov bo'pti. Tanlovda uchtasini qoldirishgan. Rus, turk uchuvchisi va o'zbek uchuvchisi. Rus uchuvchisi kirib kelibdi. Здравствуйте. Меня зовут Николай, я военный лётчик в отставке депті. Я хоть горящим крылом, хоть одним крылом, хоть горящим хвостом посажу. Я профессиональный лётчик. Я пью депті. Америкалиган. А сколько хотите депті? How much? $3000 депті. Rus uchuvchisi. Nima qilasiz desa, $1000 debdi, O'zbekistonni bankiga qo'yamiz, ravnaq uchun, biznes rivojlanishi uchun $1000 oilamga beraman debdi. $1000ga o'zim endi ulfatchilik qilaman debdi. Ha, mayli o'ylab ko'ramiz debdi amerikalik. Ketidan turk uchuvchisi kirib ketdi. Turkiyadan kelyorum debdi. Yaxshi. Samolyotda uchuyorum debdi. Xo'sh, xo'sh. Qancha oylik beraveramiz? Desa $4000 debdi. Nima qilasiz desa, $1000 debdi, Turkiyaga oilamga jo'nataman debdi. $1000 O'zbekistondagi oilamga beraman debdi. $1000ga debdi, O'zbekistonni ravnaq uchun, biznes rivojlanish uchun bankka qo'yamiz, $1000ga kayf qilamiz. Hay dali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 . Bundan chiqish yo'q. Turklar mashina hali chilimini chekib oladiki, o'ynaveradi. Shunaqa odati bor. Ha, gap so'z yo'q, mayli o'ylab ko'ramiz deb ketidan o'zbek kirib ketdi. O'zbek kirib kelgan. Assalomu alaykum deb ko'rishib, kimlar ko'z? Kim keldi? O'zbek kirib ketdi. Assalomu alaykum. Amerikalik bo'lib turasiz, bo'ptimi? Amerikalik. Bemalol keling. Amerikalik Chiriz Katta Qo'rg'on. Samarqandga o'xshaysiz. Qayerdan kelgansiz? Mamma, Toshkentdan. Toshkentdan? Ma ko'rdingizmi? Qarab bilmaganim. Yaxshi. Bunaq ko'rishadi bir xillar. Mumkin emas bunaq ko'rish. Bu qalashlar ko'rishadi bu qalar. Buni bir-biridan so'raydi, ana g'onajon senga tegishlimi? Yo'q. O'rtima ketdi. Siz amerikalik quchoqlarni ko'rish, quchoqlash keling, bemaq keling. Rahmat. Salom. Ma xuddi mas potxagarchilikka kelgan odamga o'xshaysiz-ku, bunaqa motam saroqimi? Yaxshi ko'rishingiz. Bardam salomat bo'lsiz. Sog'laringiz yaxshimi? Amerikadan xush kelibsiz. Yurib ketdik. Ketdik choyxonada osh aytib qo'yganmiz aka. Kelganingizni bilmay qolibmiz, o'zimiz kutib olardik. Yuring aka, yuring. Yuring, yuring. Yuring, yuring, yuring. Yuring aka, yuring. O'zbekda ketishini qarang, o'tiring joyingizga, men amerikani chaqiraman. O'zbek choyxonaga yurishdi. Haqqi kim sanam demaydi, ketaveradi o'zbek. Amerikalik siz-u siz. Choyxonaga osh aytib qo'yganmiz aka, qozon kob aytib qo'yganmiz. Xomom. Aka dam olamiz. Maishat qilamiz. Amerikadan kelib qolibsiz aka. Amerikalarda eshitdik, suv toshqin, to'polon, urush, qiychuv, terrorizm. Bizda O'zbekistonda to'y tomosha aka, yuring. Yuring aka. Amerikalik juda ko'ngli buzilib ketibdi. Bunday qilib qo'ying. Bunday o'tiring. Mana shunaqa o'tiring. Hey, videochi. Amerikalik yo'sang-chi? Ish shaharlikniga olasa, amerikalikni ol. Videochidan o'zini qarindoshini olaveradi. Konsertga kelib, faqat o'zini qarindoshini ko'rsatadi. Bitta xotinni ko'raverasiz, tirjayib turgan. Tirjayib turadi. Qattan topdinglar bu xotinni. Xolam bo'ladi deydi. Amerikalikni juda ko'yni buzilib ketibdi. Hattoki 11 sentyabrda ham unchalik xafa bo'lmagan ekan. 11 sentyabr uylangan kunida. 11 sentyabr. Aka debdi, kelib qolibsiz, bilmay qolibsiz, boshingiz omon, amerikalikni ko'yni buzilib ketgan, hech kim bunaqa so'rashmaydi. Hol ahvol, choyxona yuring, dam olamiz. Xush kelibsiz, bunaqa mulozamat yo'q hech qaysi millatda, o'zbekda. Mayli, mayli, rahmat debdi, ko'ngli buzilib ketib, amerikalik. Nech pul oylik to'laymiz? Aka kerak emas, pul kerak emas aka. O'z samolyotda
uçasısı mı? Ya ma samolyot uçmagan mash perival yakka otamiz mashinada yakka otam samolyot haydashni bilasiz yo aka men xotinni haydamaganman samolyot haydayman aka siz uchuvchi emasmi yo'q aka mehmon kelib qopdi-ku kirdim xo'p necha pul oylik so'ramoqchisiz oylik kerak emas aka yo mabodo uchmoqchi bo'lganingizda ham necha pul oylik to'lardik aka arzimagan 9 ming dollar bo'ladi debdi. 9 ming dollar nima qilasiz debdi amerikalik. Aka men nima qilaman emas, siz nima qilasiz? 3 mingni sizga beramiz. 3 ming mana menga. 3 mingni Nikolayga beramiz, u uchib yuraveradi samolyotda sinamiz, choyxonada maishat qilib. Ajoyib xalq. Mehmon do'st xalq, qo'li ochiq xalq, chehrasi ochiq xalq. Shuning uchun mana qarang, hammaning chehrasi ochiq. Ilohim yurtimizga, xalqimizga ko'z tegmasin. Boshinglar omon bo'lsin. Ko'z tegmasin. Ko'z bor narsa, ko'z tegadi. Ko'z tegadi. Hay deb eslaganga emas, o'zimman ko'z tegadi. Hali bir xil eslab qoladi. Hay, menga ko'z tegibdi deb. Ki mamalarimiz o'tiradi. Allohsa kimlar? Ah, kimlar kirib sizga? Nimasiga kiradi uni kimlar? Lekin ko'z bor narsa. U qadimda bir sulton bir tog'ning o'rtasidan yo'l ochmoqchi bo'ldi. Men juda jismonan mehnat ko'p talab qilinadi. Nima qilsak bo'lar ekan? Bir ko'zi bor odamni olib kelinglik debdi vazirlar maslahat berishib. Bir ko'zi bor bir 80 yasharlik otani olib kelishib. Shu tog'i toshga qarab, "Voy, men bunaqa tog'i tosh ko'rmaganman." desa, tog'i tosh silkinib ketibdi. Ko'zni qarang kuchini. Lekin miq etmadi. Yana kim bor? 14 yasharli yigitchani olib kelishib. Shunda tog'i toshga qarab, ana tog', ana tosh, ikkiga bo'lib yoribdi tog'i tosh o'rtasini. Ya ko'z. Otaxonam shunda qarab, "Men bunaqa ko'zi bor odamni ko'rmaganman, sahliga shukrlik, ikkita ko'z oqib tushish kerak." Ko'z bor narsa. Shuning uchun ham onalarimiz ko'z tegmasin bolam deyishadi. Ko'z. Ko'z tegmasin yurtimizga. Hayotimizga ko'z tegmasin. Xalqimizga mana rahmatli onam shu damni parishon qilmagin deb duo qilardilar. Shundan ham yomon hayotdir, munosib ko'rma bizga dedilar. Ilohim yaxshilik ko'raylik. Ko'z tegmasin. Mana Gulsanam ham ko'z tegmasin. Og'ir bosuq falsafiy eshitadigan qo'shiqlarni aytibdilar. Shuning uchun keling, qo'shiq eshitib hordiq chiqarsak, ko'z tegmasin. 9 qavatlik binodan yiqilgan odam bilan 1 qavatdan yiqilgan odamda nima farq bor masalan? 9 qavatdan yiqildi masalan-da, keyin 1 qavatdan yiqildi. O'rtasida nima farq bor? Aha. Xo'sh. Nima deysiz? 8 ta qavat bor. Voy, aqlli xotin ekan, bravo. 9 qavatdan yiqilgan odam bilan 1 qavatdan yiqilgan odamning orasida nima farq bor? Yiqiluvda desam 8 qavat bor dedilar. Mana xayolimga ham kelmagan narsalar. Baraka toping. Ovozida farq bor, ovozida 9 qavatdan. 1 qavatdan yiqilgan bo'ladi. Sog'bo, lekin 8 qavat yaxshi bo'ldi shu gap. Baraka toping. Onajonim, sizga bitta savol. Bir erkak bir umr ichdi. Mana 50 ga chiqdi deylik, bir umr ichdi. Faqat 7 yil ichmadi. Nima sabab? Uylangan? Nima bo'lgan? 7 yoshgacha yosh bo'lgan dedilar. Baraka top. Bitta qarsak bo'lsin shu opa. Gulsanamga ham savol beraylik. Gulsanam? Ha, Gulsanam, qayoqdasiz? Astagfirullah. Labbay. Qayoqdasiz? Shu yerdaman. Video chiqdi, ukajonim, ke. Ko'rsatasam ichkariga. Simimni qo'yib yuboringlar, Simimni qo'yib yuboring, simini. Rahmat. Ke, uka. Sen olib borasanmi shu yerga? Kimni chaqiring? Ratsiyada kimlar bilan gaplashyapsan? Oting kim sani? Temur. Temur. Qayerlisan? Sekira tur, ketasan hozir. Macha insalga bir bo'ldi. Kim? Qayerlisan san?
Toshkentlik. Toshkentlik. Na, Toshkentlik bo'lsa. Assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Qayerdan keldingiz? Andijondan keldim. Andijondan onajonim, rahmat. Meni yaxshi ko'rasizmi, ona? Ko'raman sizni. Rahmat. Ana bitta yomon ko'radigan to'rtta xotin o'tiribdi, ona. Nima desam gap qaytarib yotibdi. Gulshan opa, peyni ko'rsatamiz. Ichkarida o'tirgan bo'lsa. Uylanganmisan? Bandali Alloh sabr bersin. Uylanmaganlar bo'lsa, uylanma, uka, uylanma. Uylanma, iloji bo'lsa uylanma, umma uylanma. Xotinama, bor Gulshan opa meni olib. Qayerdan? Bu yerdan kiraman. O'tib yetmaysan, bu yerda. Bu yerdan o't. Uylanmaganda kalla ishlamaydi, ko'rdingizmi? Uylangan odamni kallasi ishlaydi. Gulshanam, qayerdasiz? Boya bal. Shu yerdaman, shu yerda, shu yerda. Biroz gaplashaylik, Gulshanam. Xo'p. Qalaysiz, charchamayapsizmi? Yo'q, charchamayman. Savol bersam maylimi, Gulshanam? Mayli, mayli, bering. Savollar bersam maylimi? Kim oldida bosh kiyim yechiladi? Gulshanam? Labbi. Kim oldida bosh kiyim yechiladi? So'ramang. Qarqarosh oldida bosh kiyim yechiladi. Astagfirullah. Nimaga so'raysiz? So'ramadim. Esimga tushib qoldi bularni oldi bosh. Yonishdagilar hammasi aqlli bo'ladi, hali pardoshchilar bo'ladi-ku. Endi ayol kishi ashulachi bo'lguncha ayol kishilar kelib qarashyapti-ku, masalan erkak kishi ashulachi bo'lsa erkaklar qarashadi. Hozir mana shu yerda mana nafsa ozod ekan, hozir mana shoshmay pis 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 laqlasib yurishadi orqalarida. Yana bitta savol. Katta qozonga nima sig'maydi? So'rang yoningizdagidan, so'rang yoningizdagidan. Nima sig'maydi? So'rang, hech qattan bilaman nima sig'maydi. Qopqoq sig'maydi. Stop. Topdimi? Topdingiz, topdingiz. Rahmat. Bitta qarsay bo'lsin aqlli qizga. Mana insonlarni mana fahm farosatini tekshirsa bo'ladi. Ko'rdingizmi? Bo'ldimi, bo'ldimi? Bo'ldi. Rahmat, rahmat. Bo'ldi, rahmat, bo'ldi. Chiq bu yoqqa, hey Temur. Hey uyatsiz. Chiq. Uylanmaganda yurishingni o'tayapman. Bizning san'atimizda hamma narsa yetarli. Qo'shiqchilar ham yetarli, sozandalar ham yetarli, bastakorlar ham yetarli. Bastakorlik yetmasa Turkiya, Arabiston, Hindistonda olib yotibmiz musiqani. Lekin qiziqchi masalasi qiyin, to'g'rimi Zokirjon? Qiziqchilar kamayib ketdi. Taqlidchilar kam. Ozod shouda ko'rdinglarmi taqlidchi bolalar? San'at oliygohining talabalarini. Hozir shularni mana shu sahnamizga taklif qilsak, kutib olsak. Marhamat.